Salom do'stlar, yana bir bor xizmatlaringizda. Mana biz Qaramqul ulusvolining Chorroy Qaramqulda hayotxonaga keldik. Bu Qaramqul ulusvoli ham baxayr endi. Mayda-mayda mana bu yerda hayotlik topildi bu Chorroyda. Bu yerni mayda-mayda bizda bozor etmoqchi. Do'stlar, hay buni hayotlar bilan tanishamiz. Ular kim ekan, nerdan keldi ekan? Mayda-mayda bilalar, tanishamiz. Xo'sh, siz o'zingizni tanishtirsangiz. Bismillahirrahmanirrahim. Mening adım Amanlar Velad Nur Muhammad. Siz bu yerda hayotmi? Ava. Ustodmisiz bu yerda? Ustodim mana shu. Ha, yaxshi. Qancha yildan beri hayotga ketyapsiz? Men taqriban 6 yil, 7 yil bo'ldi. Aynan, çok yaxshi. Xo'p, Amonlajon, siz aytsangiz, avval nerda edingiz? Bu yerga qachon keldingiz? Shuni ham aytib bersangiz. Avval men qishloqda ishlayotgandim, qishloqda do'koncha so'ng bu yerga mayda-mayda ishlatib boryapman, so'ng shu yerga keldik. Xo'p, bu yerda ishlaringiz yaxshimi? Bu yerda ishlar ko'p yaxshi, inshaalloh namoz o'qisam azam ham yaxshi bo'lib ketar deb umid etamiz. Xo'p, yaxshi. Xo'p, siz aytsangiz, bu yerda bir ko'rinib turgan ko'ynak yo'q, siz ko'ynaklarni nerga qo'ydingiz? Yo ishlaringiz shu bilan kammi? Shu borada Bu yerda ko'ynaklar barcha uy uzatyapmiz-da. Mana nima aytyapsiz? Bu yerda juda kichkina hozir. Do'koningiz kichik. Ava, shu uy uzatyapmiz, xuddi kichkina qilamiz. Bu yerda barq puli ham qimmatdir yo uyda arzonmi? Bu yerda barq puli hozir qimmatroq uydan ko'ra. Uyda shuning uchun o'qituvchilar ko'proq uy uzatyapsa, barq puli sal balandroq keladi. Qanchadan shogirdingiz bor bu yerda? Bu yerda 2 dona shogirdim bor o'zimda. Ha, yaxshi. Endi mardim bu yerga murojaat etganmi, o'randimi mardim? Hava shukr ko'p yaxshi mardim. Geliyor avvalam nimalar bor-da, mushtorilarimiz desammi, bor geliyorlar. Ha. Baxayr, bu yerda namozdan so'ng ishlaringiz yaxshi bo'lar. Tava namozdan so'ng inshaalloh umid bor yaxshi bo'lib ketar deb. Bu namozdan avval do'stlar xabaringiz bor, nerdagi hayotli bo'lsa mardim kola tiktirmoqchi, libos, ko'ylak kiymoqchi bo'lib, nerda nima bo'lsa murojaat etganlar. Undan so'ng hayotlarning mushtarisi undan so'ng belli bo'ladi. Har kimdagi mushtarisi ko'p bo'lsa namozdan so'ng bor yo'q, shu raqamdami? Ha, rost aytdingiz. Xo'p, siz tahsildan aytsangiz, maktab qancha o'qidingiz? Maktab men Shanzacha o'qidim-da. Injeneriyat baxshan geologiya madani Shanzacha. Xo'p, injener ekaningiz nomida. Ha. Ko'p yaxshi, salomat bo'ling. Burg'anda o'qidim. Anton Javzonda. Siz bu tikalarni nerdan olyapsiz? Sharantoydan olyapsizmi? Qaramoldada bormi tika purishli? Tika purishli Qaramoldada bir ikki yarmada ko'proq Antoydan ketirasiz. Ha. Tashakkur. Xo'p, siz aytsangiz, qancha raqam vaskar tikib bilyapsiz? Vaskardan bilyapsizmi? Vaskar 2 raqam, 3 raqam tikib bilyapsiz. Ha, otlarni bilyapsizmi? Otlari sada vaskart, mana shu vaskartlardan bir raqamlar va Pakistoniy vaskart yaqalib oladi. Ha, injener sahib, tashakkur, salomat bo'ling. Bizlarga vaqt berdingiz. Tashakkur, salomat bo'ling. Sizdan ham ko'pdan ko'p minnatdor, baraka bo'ling. Ahvolimizdan xabar oldingiz, ko'pdan ko'p tashakkur bildiramiz. Tashakkur, salomat bo'ling. Xo'p, siz ham o'zingizni tanishtirsangiz. Bismillahirrahmanirrahim. Mening adım Nasimla Velad Nur Muhammad. Shogirdmisiz bu? Bu yerda shogirdman. Taqriban 2-3 yil oldi da ishlayanim. Usta bo'lib berdingiz baxayr? Hava shukr, usta bo'lib berdim. Ha, nimalar bilangiz yosh bilan? Bilan vaskart bor-da. Vaskartga mutumma baxshamazim bilan. Ha, bir vaskartda bilan bo'lan ekan-da. Ha, vaskartda qolibdi. Ha, yaxshi. Mana inshaalloh bir narsa mayda-mayda. Ha, yaxshi. Mardim shikoyati yo'qmi sizlardan? Yo'q, shukr, mardim shikoyati yo'q. Mardim ko'p yaxshi. Tashakkur, salomat bo'ling. Xo'p, sizdan birinchidan o'zingizni tanishtirsangiz. Bismillahirrahmanirrahim. Men Najibulloh Valyon, Valad Abdulaziz. Nerdan sizniki? Men mana shu yerdan madrasa Darul Umar ibn Xattob. Shu yerdan shogirdmisiz bu yerda? Ha. Ha, o'randingizmi? Ha, kam-kam o'rgandim. Qancha vaqt bo'ldi kelganingiz? Yangi 6 oy bo'lib kelyapti. 6 oy. Nimalar o'rgandingiz 6 oyda? Yangi mana baliq tikmanini o'rgandim. Ha, boshqa? Ko'ynak tikmanini ham kam-kam o'rganib kelyapman. Ha, bichmoq qiyinmi, tikmoq qiyinmi, nimasi qiyin? Bichmog'i. Bichmoq? Ha. Bichmoq qiyin. Ha, bichmoq qiyin. Ha. Vaskart nima raqam? Vaskart hali mushkul. Ha, vaskartda boramiz yo'q. Bir hayotlik qancha marhala ekan bildingizmi shuni? Ha. Nima? Ha. Avval nima ish? Avval ibtikorlik va tugmakorlik aytadi. Avval ibtikorlik, tugmakorlik. Ikkinchisi mana ishton tikmalar. Ha. Uchinchisi kala tikmalar. To'rtinchisi ham vaskart. Beshinchisi ham oxir burish. Burish? Ha. U nima ish? U qaychidarlik. Ha, hammasini oxir qaychidarlik. Ha. Qaychi avvalda bo'ladi yo'qmi? Yo'q, qaychi oxirda bo'ladi bichim. Ha. Ha. Tashakkur, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.